videomizda qanday qilib shunaqa videodagidek legushka sakrashni o'rganamiz. Bu kanalimdagi legushkadagi ikkinchi video, birinchi video 1 yil oldin chiqqandi va unda ko'pchilik komment yozibdi, o'xshamadi menda yoki boshqa ilova ishlatish kerak ekan, bu ilovada o'xshamadi deb. Shunga ham sizlarga avtokliker emas, eshitdinglar. Boshqa ilovada legushka qilishni o'rgataman. Rostdan ham avtokliker ishlamayapti. Sizlarda ishlashi ham mumkin. Bu telefoningizga qarab aytganimdek, o'sha videoni tepaga bosib ko'rsanglar bo'ladi. Avtoklikerda qanday qilib legushka qilishni videosini. Bugungi videoda boshqa ilovada legushka qilishni o'rganamiz. Biz boshlashimizdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz esa videoni boshladik. Birinchi qiladigan ishinglar PUBG ga kirib, настройкаga kirib, o'zingizlarning knopkalarga kirishinglar kerak. Va shuni screenshot, ya'ni rasmga olishinglar kerak. Bu biza ishlatadigan ilova uchun kerak bo'ladi. Aynan shu screenshot. Va bo'ldi, PUBG dan chiqib ketib tursanglar ham bo'laveradi hozir. Keyingi qiladigan ishimiz Play Marketga kirib, men aytgan hozir yozadigan ilovani yuklashinglar kerak. Nomi mana qaranglar, Keymapper. Xuddi men yozgandek yozsanglar, shunaqa shu rasmdagi aynan shu rasm borni yuklashinglar kerak. Agar sizlarda Play Market ishlamasa yo boshqa muammo bo'lsa, bu ilovani Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. O'sha videoni tagida silkasi bo'ladi Telegram kanalimga, o'sha yerga kirib yuklab olishinglar mumkin. Ilovani yuklab kirganingizdan keyin shunaqa sizlarda 3 ta narsa chiqadi. Shuni birinchi enable, yana keyingisi mana videoda ko'rsatgan, qanday ko'rsatgan bo'lsam shunaqa qilsanglar, sizlarda ham o'xshaydi. Agar telefoningizlar boshqacharoq bo'lsa, sizlarda ham shunaqa xuddi yoqib tur degan narsalar chiqadi. O'shadan bosib chiqsanglar o'zi ishlaydi. Va hozirgi ko'rsatgan joyimga kirib, record trigger degan tugmani bosasizlar. Va telefoningizlarni ovoz ko'taradigan knopkasi bo'ladi-yu, shuni bitta bosishinglar kerak. Hozir men bosmadim, boshqatdan mana bosib record trigger bosdim va ovoz ko'tarish knopkasini bosdim. Qaranglar. Hop, okey. Bu ikkita chiqib qolsa, bittasini X qilib yo'qotib olishinglar kerak ekraningizda. Va buni qaranglar, fix degan narsani bosib, okey, yana. Va shu ruxsatni ham bosib chiqishinglar kerak mana. Allow va bo'ldi, yondi. Va buni qanday to'g'rilaymiz? Buni double press ga bosib qo'yamiz. Qo'yib qo'yamiz. Ya'ni bu ovoz ko'tarilgan knopkani 2 marta bossanglar, legushkani avtomatik qiladigan bo'ladi. Hop, bunisini to'g'riladi. Endi kirib, mana actions degan joyga kiramiz. Tap screen degan narsa turibdi. Shuni bosinglar va select screenshot. Endi bizga o'sha screenshot kerak bo'ladi. Mana olgan screenshotimiz. Va birinchi qaranglar mana. Sizlar sakraydigan knopkani 2 martalik qilib qo'ygan bo'lishinglar kerak va o'shani ustiga qo'yib qo'yinglar. Va bu yerga hech narsa yozmasdan okey shunchaki bosasizlar. Va yana add actions, yana tap screen, yana screenshot kerak bo'ladi. Va endi yotadigan knopkani ustiga buni qo'yib okey bo'ldi. Done degan knopkani bossanglar bo'ldi. Faqat ilovani yopib yormaylar. Ilova ishlab turishi kerak. Va mana ilovani yopmasdan PUBG ga kirasizlar va sinab ko'rish uchun poligonga kirasizlar. Va конечно bundaqa sinab ko'rasizlar mana. Qaranglar, tushuntiraman-da. Mana yugurasizlar, ovoz ko'tarilgan knopkani 2 marta qayta bosasizlar bo'ldi. O'xshaydi. Prosta telefoningizlarning modeliga qarab to'g'ri настройка qilgan bo'lsanglar o'xshaydi. Bo'lmasam sizlar bunga tushunmagan bo'lsanglar, eski videodagi avtokliker osonroq, o'shani ko'rib, o'shanaqa legushka qilishinglar mumkin. O'xshasa agar. O'xshamasa shuni qilinglar. Hop, mana ko'ryapsizlar-yu mana.